qanday sharoitda ham aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash, ularga insonparvarlik yordami ko'rsatish xalqimizga xos fazilat. Shu ma'noda aytganda, yangi yil arafasida kam ta'minlanganlardan tashqari nogiron va ko'makka muhtoj bo'lgan insonlar ham e'tibordan chetda qolmay, ularning holidan xabar olindi. Jumladan Surxondaryo viloyati Qizil Yarimoy jamiyati Uzun tuman bo'limi aholining ehtiyojmand qatlamiga insonparvarlik yordamini ko'rsatishda davom etmoqda. Tumandagi Qizil Yarimoy jamiyati bilan hamkorlikda olib borilayotgan ishlarimiz asosan eng ehtiyojmand bo'lgan xotin-qizlarimizga qaratilgan. Biz mana shu 2023-yilda 138 nafar xotin-qizlarimizga Qizil Yarimoy jamiyatidan 980 mingdan 1 million 320 mingdan bir martalik moddiy yordamlar berildik. Bundan tashqari bayramlarda 8 mart bayramlarida, bundan tashqari 15 oktyabr kuni bayramlarida xalqaro oila kuni munosabatlari bilan ham biz oilalar holidan xabar oldik va ularga mana shu Qizil Yarimoy jamiyati tomonidan o'zining hamkorligi asosidagi barcha bayram sovg'alarini tashkillashtirib berib chiqdik. 2023-yilda ayollar daftariga 4900 nafar xotin-qizlarimiz kiritilib, 1620 nafari ish bilan ta'minlandi. Bundan tashqari 1388 kishiga bir martalik moddiy yordamlar berildi. Yangi yil bayrami munosabati bilan Qizil Yarimoy jamiyati bilan hamkorlikda biz bugun 18 ta xonadonlarga sovg'alar tarqatdik. Oziq-ovqat mahsulotlari berdik. Shunday ekan, bugun mana shunday jamiyatda tinch yurtda yashayotganimizdan biz mamnunmiz. 2024-yil juda ham yaxshi bo'lib, xalqimiz uchun eng barokatli yil bo'lib qolishini tilab qolamiz. Oilalarda doimo tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Bizda nizomimizdan kelib chiqqan holda 2023-yil davomida Uzun tumanidagi yakka yolg'iz, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga bir qancha yordamlar ko'rsatib kelmoqdamiz. Bu ishlarimizda bizga Uzun tuman hokimligi katta yordamlar ko'rsatmoqda, ishimizni qo'llab-quvvatlashmoqda ular. Shu bilan birgalikda Uzun tumanida bo'lib o'tadigan doimiy sog'liqni saqlash bo'limi bilan hamkorlikda ishlar olib yo'lga qo'yilgan. Hamshiralar, uy hamshiralari bilan asosan borib, yakka yolg'iz qariyalarga va ehtiyojmand oilalarga tibbiy ko'maklar ko'rsatilmoqda. Qayd etish kerakki, Uzun tumanida istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan, yakka yolg'iz nogiron qariyalarga va imkoniyati cheklangan bolajonlarimizga ham mehr-shafqat xizmati hamshiralari muntazam manzilli yordam ko'rsatib kelmoqdalar.